Ismingiz nima? Bitta tanishtirib yuboring. Ha, ismim Muxtorov, familiyam Muxtorov, ismim Husan. Bo'ldimi? Значок raqamimiz. Yana 06. Qidirib Qani u bodi kamerasi bilan? Qayerga ketib boryapsiz? Nima qilyapti? Bodi kamerasi bilan shunda orqasiga yetib boring. Kelaman hozir. Tezlashing, aka. Uzmasdan o'zim bo'ldi deyman. Xo'p, qattiq shart emas. Yaxshi, yana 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 mana. Voy, ichaymi, aka? Yo, mayli, ichmang iloyim, do'stim, o'zizga foyda. Maniki. Komandir mana, toza. O'zi ichgan chiqmadim. Ichgan yo'q, keldi, maniki tekshirib ko'rdi. Endi mashina jarimaga qo'yamiz. Anaqasi. Onam nomida isbotlik hujjat yo'q. Ha, metrga. Metrga yo'q. Metrga bor telefonimda. Ya. Dali время joyida ko'rsataman, tashlab berdi сразу. Asl nusxasi bo'lmagan yoningizda. Yo'q, bor-ku lekin, фактически dokumentda bor-ku. Ya, asl Boshida yo'q edi aka, to'g'rimi? Boshida yo'q edi. Bormi, aka? Bormi? Yo, yozma protokol telefonga yozaman deb siz yo'q deb bir soat ishlab turdi. Videoga olasiz, videoga olasiz. Boshida bormidi, yo'qmi? Savol beramiz sizga. Nimani? Biz taqdim qiling degan Yo, faktimiz bormi? mani hamma aka права mni beryapman aka, muhimi. Права mni. Metrga so'rayapsiz. Yo, men права mni beryapmanmi? Права mni? Ya, siz metrga Telefoningdan ko'rsatdi.